Assalomu alaykum hammaga, qizlar jonlar, kanalimga xush kelibsizlar. Agarda kanalimda birinchi marta bo'lsangizlar, albatta obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Kanalimni yo'qotib qo'ysangizlar, keyin afsuslanasizlar, chunki juda ham kerakli videolar ko'p. Bugun sizlar bilan shunaqa ko'rinishdagi, shunaqa uzordagi, diagonal uzordagi korzinkani to'qishni o'rganamiz. Bu juda ham chiroyli chiqadi. Ayniqsa, ikki xil uch xil rangda to'qisanglar, uzorlari aniq ko'rinib, chiroyli chiqadi. Kanalimda boshqacha korzinkalarni ham to'qishingiz mumkin videolarini. Demak, bugun sizlar bilan shunaqa ko'rinishdagi korzinkani to'qishni o'rganamiz. Endi boshladik ishimizni. Korzinkamiz uchun bizga shunaqa ko'rinishdagi fanyer, bu 15 x 15 cm manda prejda magazinidan bemalol topsangiz bo'ladi. Trikotaj iplar, 4-chi va 6-chi raqamli kruchok kerak bo'ladi. Agarda xohlasangiz, fanyer o'rniga tek qismini ham xuddi shunaqa dumaloq shaklda ipni o'zidan to'qib olib qilsangiz ham bo'ladi. Unda ham yaxshi chiqadi. Xudo xohlasa, bu haqida ham videolar tayyorlab beraman. Bugun fanyerga to'qiymiz. Demak, ishimizni boshlaymiz. Boshlanishiga men yashil ipdan foydalanaman. İpimizdan ozgina qoldirib, demak, fanyerimizdan teshikchalardan o'tkazib, birlashtiruvchi chok yordamida to'qib olamiz. İpni o'tkazamiz. Keyingi teshikchadan kirib, ishchi ipni tortib olamiz va ichidan o'tkazamiz. Shu ko'rinishda har bitta teshikchadan bittadan birlashtiruvchi chok to'qib ketamiz. Agarda tushunarli bo'lgan bo'lsa, bu yog'iga o'zingizlar, demak, oxirgi teshikchasigacha aylantirib, shu joygacha to'qib olasizlar. Mana aylantirib, to'qib oldim. Oxirgi teshikchasi qoldi. Ana endi oxirgi teshikchada bu ishchi ipi emas, mana bu qoldirib ketgan ipimizni tortib chiqaramiz. Demak, ipni oldi tomonga tortib chiqaramiz va kruchokdagi petlarni ichidan ham o'tkazib, bu yoqqa tortib olamiz. Va ana endi mana bu birinchi petlarni tegidan kirib, bu tarafga tortib chiqaramiz. Ko'pchilik biladi. Va endi oxirgi petlarni o'rtasidan kirib, yana ipimizni qaytib chiqaramiz orqaga. Shunda mana petli hosil bo'ldi oddiy. Shu bilan, demak, taxtachamizning atrofini tekis qilib to'qib oldik. Ana endi birinchi qatorida qizlib, bu uzor uchun juft bo'lish kerak petlarimizdan soni. Menda teshikchalarim 43 ta ekan, shuning uchun men 5 ta qo'shaman va 48 ta bo'ladi. 1 2 3 4 va 5 ta. Demak, sizlar teshikchalaringizning soniga qarab 5 ta yoki 6 ta xohlaganingizcha ko'paytirib, agarda semizroq bo'lishini xohlasangiz, ko'proq qilsangiz ham bo'ladi. Demak, xuddi shu ko'rinishda belgilab olib, ko'paytirish qilib to'qib ketamiz. Birinchi qatorni to'qishni boshladik. Demak, birinchi petlamizni o'rtasidan kiramiz. Ishchi ipni bu yoqqa tortib chiqaramiz va bitta zanjir olamiz. Ana endi keyingi petlamizni ham o'rtasidan kiramiz. Ishchi ipni bu yoqqa tortib chiqaramiz. Nakitsiz ustuncha olamiz. Keyingi petlamizdan kiramiz. Ishchi ipni tortib chiqaramiz. Nakitsiz ustuncha hosil qilamiz. Belgilangan petlamizga yetib keldik. Bunda bittadan ikkita olamiz. Demak, birinchi nakitsiz ustunchamizni va yana xuddi shu petlardan ikkinchi nakitsiz ustunchamizni. Ikkinchisini olish qiyinroq, chunki teshikcha kichrayib qoladi. Mana bittadan ikkita oldik. Keyingilardan bitta-bittadan olamiz. Shunaqa qilib
Demek her bittesinden bitteden belgilegenlerimizden ikiteden alıp mana tushunarli bo'lgan bo'lsa, aylantirib shu joygacha to'qib olasizlar. Belgilagan joylarimizda 2ta 2tadan olib ketasizlar. Mana demek bir tekste to'qib oldim. Oxirgi petlasini ham. Ana endi birinchi petladan orqa tarafidan kiramiz va oxirgi petlani orqa tarafga tortib chiqaramiz. Va orqa tarafga mana tortib chiqarib oldik. Ana endi oxirgi petlani demek orqadagi ipidan va uni orqasidagi ipidan kiramiz. Orqaga tortib chiqargan ipimizni qo'shamiz va ikkalasining ichidan ishchi ipni o'tkazamiz. Bitta zanjir olamiz. Birinchi petlamiz hosil bo'ldi. Ana endi keyingisi mana ko'rib turgan bo'lsangiz, petlalarimizdan demak, ikkita ipi bo'ladi va orqasidagi shu ipi bo'ladi. Bu qatorda mana shunaqa qilib to'qiymiz. Mana bu orqadagi ipi va uni orqasidagi ipni qo'shib olib ketamiz. Demak, orqadagi ipini qo'shib olamiz. Shunda yon tomonga ko'tarilishi boshlaydi. Ishchi ipni chiqaramiz va nakitsiz ustuncha olamiz. Yana mana oldi ipini tashlaymiz, orqa ipi va uni orqasidagi mana shu ipdan chiqamiz. Nakitsiz ustuncha olamiz. Demak, bu qatorini xuddi shunaqa ko'rinishda to'qib olamiz. Mana bu qatorni oddiy shunaqa nakitsiz ustuncha bilan to'qib olamiz va keyingi qatordan asosiy uzorga o'tamiz. Bunaqa to'qishni oddiy korzinka to'qiganimizda ham ko'rsatib berganman. Korzinka to'qishni biladiganlar uchun qiyin emas. Mana. Demak, shunaqa ko'rinishda to'qib ketasizlar. Petlamizni orqa ipi va uni orqasidagi mana shu ipni ikkalasini qo'shib olib, aylantirib, oxirigacha to'qib olasizlar. Mana oxirgi petlasigacha to'qib oldim. Ana endi buni sal uzunroq tortamiz va birinchi petladan kirib, orqaga tortib o'tkazib olamiz. Va buni bu petlani uzunroq tortamiz yaxshilab. Fanerimizga sig'adigan darajada va shunaqa qilib fanerimizni shu petlani ichidan o'tkazamiz hamda mana bu ishchi ipimizni qattiq tortamiz. Shunda shunaqa ko'rinishda yopiladi. Mana. Xuddi shunaqa qilib bu qatorni tugatib olasizlar. Ana endi asosiy uzorga o'tamiz. Ana endi asosiy uzorimizga o'tamiz. Asosiy uzorimizda qizlar mana mana bu petlasi bo'lsa, mana bu galochkasi bo'lsa, biz petlasidan emas, galochkasidan ham uni tegidagi mana shu joydan kirib to'qiymiz. Bu uzor uchun iloji bo'lsa, birinchi sortdan foydalaninglar. Hozir menda ikkinchi sort, lekin birinchi sortdan yaxshiroq chiqadi. Demak, mana shu joydan kiramiz. Ishchi ipni bu yoqqa tortib chiqaramiz va ipimizni har doim ustki tarafi mana oldiga qarab tursin va bitta zanjir olamiz. Va yana xuddi shu teshikchadan kiramiz. Ishchi ipimizni bu yoqqa tortib chiqaramiz. Mana ipimizni har doim mana shu tarafi
Bosan bu taraf korunu qası uzorumuza xunu çıxadı. Va bitti. Nakitsiz üstünce toqayımıza. Va keyingi mana bu petliyani taşap ketamıza. Bundan keyingi petliyani demek o'zidan emas, galchikasidan emas, tigidan kiramiz. Nakitsiz üstünce toqayımıza. Bitta nakitsiz üstünce. İpi bemalol bo'shroq tortinglar, unaqa zich to'qimanglar bu uzorda. Va yana xuddi shu joydan kirib ikkinchi nakitsiz üstünçani olamiz. Mana. Mana bu petlya bilan baravar qilib tortinglar, bo'shroq to'qinglar sal. Mana. Demak, bitta petlyadan ikkita nakitsiz üstünce aldık. Yani endi yana bunu taşıyımız. Bundan keyingisidan. Demek bitta petliyadan toqaymiz. Bittasidan toqimga o'tib ketamiz. Mana bo'shroq bemalolroq tortamiz. Bitta nakitsiz üstünce toqaymiz. Ve yana xuddi şu joydan kirib ikkinchi nakitsiz üstünçani toqaymiz. Yana petli taşab ketamiz. Undan keyingisini tegidan kirib. İpimizni bu tarafga tortib chiqaramiz. İpimiz har doim o'ngi taraf chiqib turibdi. Nakitsiz üstünce toqaymiz. Va yana xuddi shu joydan kirib ikkinchi nakitsiz üstünçani olamiz. Birinchi qatorni to'qish ozgina qiyinroq, chunki qattiq pasta chiqadigan joy mana. Shunaqa bo'shroq bemalolroq tortib, nakitsiz ustuncha olamiz. Agarda tushunarli bo'lgan bo'lsa, shunaqa qilib to'qib ketasizlar. Demek, bitta petliyani tashlaymiz, keyingi petliyani petliyasidan emas, galochkasidan emas, uni tegidan mana shu joydan to'qaysizlar. Yana bitta petliya tashab, keyingisidan to'qaysizlar. Shu ko'rinishda aylantirib mana shu joygacha to'qib olasizlar. Mana qizlar, demek bu qatorni to'qib oxirgisiga yetib keldi. Mana oxirida 1 2 3 ta petliya qoldi. Agarda boshida to'g'ri sanab olsanglar, petliyalarning sonini juft qilib to'g'ri chiqadi. Demek oxirgisidan ham bitta petliyadan 2 ta olamiz. Bitta va yana xuddi shundan kirib ipimizni tekislab olib yana bitta olamiz. Mana bu qatorimizni tugatib oldik. Mana oxirida o'rtada bitta petliya qoldi. Ana endi birinchi petliyani ichidan kirib har doimgidek oxirgi petliyani tortib chiqarib olamiz. Qattiq bu tarafga tortamiz va ana endi ikkinchi qatorni boshlaymiz. İkinci qatori boshlash uchun bu uzorda mana bu joydan kiramiz. Mana mana shu eng chetdagi ipidan va uni tegidagi ipidan, uni tegidan kirganimizda mana shu joydan chiqib kelamiz. Mana ko'rinib turgan bo'lsa, galochkasidan kiramiz. Demek, mana shu ipdan kiramiz, uni tegidan kiramiz va mana bu orqaga tortib chiqargan petliyamizni qo'shamiz. Va ishchi ipni bu tarafga tortib chiqaramiz. Bitta zanjir olamiz. Yana xuddi shu joydan kirib bitta nakitsiz ustuncha to'qaymiz. Ipimizni bo'shroq tortamiz va ustuncha to'qaymiz. Ana endi mana bu yerda 2 ta petli bor. 1 2 Buni tashlaymiz, mana bundan kiramiz. Mana bu ipidan kiramiz va uni orqasidagi petliyadan kiramiz. Kirganimizda mana shu bilasizlar, galochkani tegida turadigan petliyani tegidan chiqib kelishimiz kerak. Agarda orqa tarafda shunaqa joyda chiqsa, demak to'g'ri to'qiyotgan bo'lasizlar. Bitta nakitsiz ustunchi va yana xuddi shu joydan kirib ikkinchi nakitsiz ustunchani to'qaymiz. Bo'shroq tortamiz.
Üstünçanı toqaymız. Ana endi keyingisi. Demek birinci petlasini taşıyımız. Keyingidan kıramız. Onu tegidan kıramız. Ve nakitsiz üstünçü toqaymız. Bir. Ve yana xuddi şu joydan kırıp. İkincisini olamız. İpimizdan her doim o'ngi tarafı üstüde bo'lib chiqishiga e'tibor beringlar. Keyingisidan shunaqa qilib bu qatorni to'qib olamiz. Asosiysi shu qaysi joydan qirg'izishni bilsanglar, bilib olsanglar bo'ldi. Mana. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak mana shu joydan kiramiz va orqada mana shu joydan chiqamiz. Ikkala petli ham, ikkita nakitsiz ustuncha ham shu yerga to'qiladi. Demak, shu ko'rinishda aylantirib, shu joygacha to'qib olasizlar. Qator oxiriga keldim. Mana oxirgi petliyamiz. Undan ham ikkita nakitsiz ustuncha olamiz. 1 va yana xuddi shu petlardan 2. Mana uzorimizni ikkinchi qatorini men tugatib oldim. Xuddi oldingi qatordagidek qilib tugatamiz. Va endi xohlagan razmerda xuddi shu ko'rinishda to'qiysizlar. Men rang almashtirmoqchiman. Hozir bu rangdan 1-2 qator to'qib, keyin sizlarga boshqa rangga qanaqa o'tish ko'rsatib beraman. O'zi bu uzorda to'qiganingizda bitta rangda to'qisangiz, unaqa chiroyli ko'rinmaydi. Ranglarni almashtirib, 2-3 ta rangda to'qisangiz, juda ham chiroyli chiqadi. Mana qizlar, demak 1 2 3 qator to'qib oldim. Mana endi men rangini almashtiraman, shuning uchun ozgina qoldirib uzaman. Va mana shu birinchi petlani orqa tarafidan kirib, ipni bu tarafga tortib chiqaraman. Qattiq tortib ana endi oxirgi petlardan kirib ipni tashqariga tortib chiqaramiz. Mana bitta petli hosil bo'ldi. Buni qattiq tortamiz va bu ipni ichiga olib bekitib yuboramiz. Keyingi rangga ulayman. Mana, ana endi keyingi rangga ulaymiz. Uni xohlagan joyingizdan ulasangiz bo'ladi. Demak, biz petlalarni mana shu joydan kirib to'qiyotgan edik, mana shu joylardan. Demak, mana shu petlardan kiramiz. Orqa tarafidan shunaqa chiqadi. Boshqa rangdagi ipimizni bu tarafga tortib chiqaramiz. Va birinchisiga bitta zanjir olamiz. Va yana xuddi shu joydan kirib yana bitta nakitsiz ustuncha to'qaymiz. Mana. Ana endi keyingisi, demak, birinchi petlani tashlaymiz, keyingi petlidan mana shu ipidan kirib ipni birato'la bekitib ketinglar. Bitta va yana xuddi shu joydan ikkinchisini to'qaymiz. Keyingi chokimiz mana. Noto'g'ri joydan kirib qoldi. Bitta va yana xuddi shu joydan kirib ikkinchisini to'qiymiz. Uzor uje tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak, demak
Mana shu joylardan kirib, har bittasidan nakitsiz ustunchalardan ikkita-ikkitadan olib, aylantirib shu joygacha to'qib olasizlar. Mana qizlar ko'rasizlar, keyingi rangi ham uladi. Bitta qatorni to'qidim. Ana endi xuddi shu ko'rinishda kerakli razmerda xohlaganingizcha 2-ta, 3-ta rang qilib, kerakli razmerda to'qib olasizlar va oxirida tugatishni ko'rsatib beraman. Mana korzinkamizni to'qib oldim. Albatta o'zingizga kerakli razmerda to'qisizlar. Xohlasangiz bundan ham balandroq qilishingiz mumkin. Demak, ipni ozgina tortib, birinchi petlardan kirib, orqaga o'tkazib olamiz. Va oxirgi petlardan kirib, qaytib oldiga tortib chiqaramiz. Ana endi tepasiga qalin ekan juda ham. Mana, ana endi tepasiga bir qator birlashtiruvchi petli to'qib, korzinkamizning tepa qismini mustahkamlab qo'yamiz. İpni petlaning ichidan chiqaramiz, kruchokdagi petlaning ichidan o'tkazamiz. Shunaqa qilib birlashtiruvchi petli yordamida korzinkamizning tepasini qattiq qilib to'qib olamiz. Demak, aylantirib, shu joygacha birlashtiruvchi petli to'qib olasizlar. Mana qizlar, birlashtiruvchi petli yordamida oxirigacha to'qib keldim. Mana birinchi petlamiz. Mana endi bu ipni ozgina ko'proq chiqarib uzamiz. Va birinchi petlani ichidan o'tkazib, endi oxirgi petlani ichidan kirib, mana oxirgi petlani o'rtasidan chiqib, orqa tarafga ipni tortib olamiz. Mana xuddi o'zidagi petli hosil bo'ldi. Bu ipni ichiga olib bekitib yuboramiz. Mana qizlar joylashuv bilan korzinkamiz tayyor bo'ldi. To'qib ko'ringlar, bu uzorda juda ham chiroyli chiqadi. Balandligini o'zingiz xohlaganingizcha qilishingiz mumkin. Shunaqa ranglarini bir-biriga kelishtirib to'qisangiz, 2 xil 3 xil rangdan juda ham boshqacha chiqadi. Har doimgidek videoni yoqqan bo'lsa, like bosishi, kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Fikrlaringizni kommentariyalarda kutib qolaman. Yana nimalar haqida video qilishimni xohlaysizlar, albatta yozib o'tinglar. Inobatga olib, videolar tayyorlab berishga harakat qilaman. Yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.